Assalomu alaykum. 2023 yilning ilk haftasi ham qizg'in yakunlandi. Marhamat mudofa uz sayti orqali mazkur hafta davomida uzatilgan eng muhim xabarlarning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Demak, biz boshladik. Mudofa vazirligi havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligi tasarrufidagi harbiy qismlardan biri tashkil topgan kun keng nishonlandi. Ta'kidlash joiz, 1999-2000 yillarda Surxondaryo viloyati tog'li hududlarida vatanimiz sarhadlariga kirib kelgan ekstremistik to'dalarni yakson qilishda mazkur harbiy qism shaxsiy tarkibi martlarcha ishtirok etgan. Tantanali tadbir davomida uzoq yillardan beri tinchligimiz yo'lida xizmat qilib kelayotgan bir guruh harbiy xizmatchilar taqdirlandi. Shundan so'ng yig'ilganlar e'tiboriga konsert dasturlari namoyish etilib, barchaga yuqori kayfiyat ulashildi. Mudofa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti hamda kiberxavfsizlik markazi davlat unitar korxonasi o'rtasida memorandum imzolandi. Shuningdek, axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti kiberxavfsizlik fakulteti o'quv moddiy bazasidagi kiberxavfsizlik laboratoriyasining ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Ushbu laboratoriya fakultet kursantlarining kiberxavfsizlik bo'yicha bilimlarini oshirishga xizmat qiladi. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni va qurolli kuchlar tashkil etilganligining 31 yilligi bayrami oldidan Milliy armiyamiz yangi O'zbekistonning mustahkam qalqonidir shiori ostida ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun Mudofa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy institutiga press-tur tashkil etildi. Tur avvalida institut rahbariyati, professor-o'qituvchilar va soha mutaxassislari ishtirokida matbuot anjumani tashkil qilinib, unda muassasaga doir bir qator qiziqarli ma'lumotlar jurnalistlarga yetkazildi. Shundan so'ng press-tur ishtirokchilari axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti hududi, unda mavjud binolar va zamonaviy o'quv laboratoriyalar faoliyati bilan yaqindan tanishib, kursantlar uchun yaratilgan shart-sharoitlarni o'rganishdi. Kattaqo'rg'on garnizonida joylashgan harbiy qismlarning birida vatanparvarlik oyligi doirasida Milliy armiyamiz yangi O'zbekistonning mustahkam qalqonidir shiori ostida askar onalarini sharaflaymiz mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirda yosh harbiy xizmatchilarning onalari o'z farzandlari xizmat qilayotgan harbiy qismga tashrif buyurdi. Ular harbiy qismda yaratilgan shart-sharoitlar va yangi o'quv markazi bilan tanishdilar. Qurolli kuchlar akademiyasi Ichki ishlar vazirligi qo'shinlarini tayyorlash kafedrasi negizida Mudofa vazirligida xizmat qilayotgan kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchilarning katta texnik va texnik ixtisosliklar yo'nalishi bo'yicha malaka oshirish o'quv kurslari yakunlandi. Shu munosabat bilan Qurolli kuchlar akademiyasining katta majlislar zalida o'quv kurs bitiruvchilariga sertifikatlarni tantanali ravishda topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Kontrakt bo'yicha harbiy xizmatchi mutaxassislarni tayyorlash kurslarida tahsil olgan va yakuniy sinovlarda ijobiy natijalar qayd etgan harbiy xizmatchilarga Qurolli kuchlar akademiyasi va qo'mondonlik rahbariyati tomonidan malaka sertifikatlari, shuningdek, qator harbiy xizmatchilarga 3-chi darajali navbatdagi serjant unvonlari topshirildi. Havo hujumidan mudofa qo'shinlari va harbiy havo kuchlari qo'mondonligiga qarashli Chirchiq shahridagi harbiy qismlarning birida vatanparvarlik oyligi doirasida faxriylar va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. Unda faxriylar, harbiy xizmatchilar va o'quvchi yoshlar ishtirok etdi. Tadbir so'ngida harbiy qism mutasaddilari tomonidan ishtirokchilarga esdalik sovg'alari topshirildi. Buxoroda vatanparvarlik festivali bo'lib o'tdi. Buxoro tumanida istiqomat qiluvchi mingdan ziyod yoshlarni bir joyga jamlagan mazkur festival sog'lom hayot yo'lida 5000 qadam piyoda yurish marafoni bilan boshlandi. Festival davomida milliy kurash sport turi bo'yicha yosh polvonlarning bellashuvi, vatanparvar tashkiloti tomonidan ularda mavjud to'garaklar faoliyati borasida targ'ibot hamda qator ko'rgazmali chiqishlar qilindi. Vatanparvarlik oyligi doirasida Mudofa vazirligi sport markazining o'q otish sport bazasida Chilonzor tumanidagi maktab o'quvchilari va sportchilar ishtirokida uchrashuv tashkil qilindi. Tadbir davomida markaz mutasaddilari yoshlarga harbiy sportchilar erishgan yutuqlar va Mudofa vazirligi tizimida sport sohasida amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan qisqacha ma'lumot berdi. Shuningdek, yoshlar o'q otish sporti bo'yicha o'z mahoratlarini sinab ko'rdi va yakunda bir qator ishtirokchilar ko'rsatgan alohida faolligi uchun Olimpiya va jahon chempionlari kapitan Ruslan Nuruddinov hamda Qurolli kuchlar xizmatchisi Svetlana Osipova tomonidan medal va faxriy yorliqlar bilan taqdirlandi. Milliy armiyamiz yangi O'zbekistonning mustahkam qalqonidir shiori ostida Angren shahridagi harbiy qismda mahalla yoshlari uchun ochiq eshiklar kuni o'tkazildi. Angrendagi harbiy qismda o'tkazilgan tadbirda yoshlar harbiy texnika, qurol-aslahalar hamda harbiy xizmatchilar uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Markaziy harbiy okrugning Samarqand garnizonida ham shu kabi tadbirlar o'tkazildi. Komandir va yoshlar uchrashuvi, men ham vatan himoyachisi bo'laman va mart askar yoshlarga namuna shiorlari ostida o'tkazilgan tadbirlar doirasida yoshlarga harbiy qismlarda yaratilgan shart-sharoitlar bilan
sharafli va mashaqqatli kasb egalarining kundalik hayoti va tajribalari to'g'risida ma'lumotlar berildi. Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanida 2000-yil mamlakatimizning janubiy sarhadlarida bir guruh jangarilarga qarshi kurashda qahramonlarcha halok bo'lgan jasur o'g'lonlardan biri Otabek Muhammadiyev xotirasiga bag'ishlangan xotira tadbiri o'tkazildi. Ta'lim dargohida uning xotirasi yodga olinib, byusta poyiga gulchambarlar qo'yildi. O'qituvchilar, faxriylar, mahalla faollari va yoshlar bilan uning samarali faoliyati hamda xizmat davomidagi fidoyiligi to'g'risida so'z yuritildi. Shuningdek, Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrug Xayrobod garnizoni harbiy xizmatchilari Denov tumanida istiqomat qilayotgan 2-jahon urushi qatnashchisi 95 yoshli Dosik Bobo Meridiyev holidan ham xabar oldilar. Dasturimizni muhim yangilik bilan yakunlaymiz. O'zbekiston elchixonasi tomonidan Koreya Respublikasi Qurolli kuchlari tibbiyot qo'mondonligi bilan hamkorlikda mamlakatimiz Mudofaa vazirligi tibbiyot mutaxassislarining tibbiy yordam ko'rsatish kurslarida tahsil olishlari bo'yicha kelishuvi imzolandi. Nazariy va amaliy mashg'ulotlarga yo'naltirilgan mavjud birinchi tibbiy yordam kurslaridan farqli o'laroq, bu kurslar jangovar harakatlar paytida birinchi tibbiy yordam ko'rsatishni amaliy jihatdan o'zlashtirishga, yaradorlarning hayotini saqlab qolish uchun jang maydonida xavfsiz evakuatsiyani tashkil etishga qaratilgan. 2023-yilda O'zbekiston Mudofaa vazirligining 15 nafar tibbiyot mutaxassisi ushbu kurslarda malaka oshirishi kutilmoqda. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. O'zbekiston armiyasida amalga oshirilayotgan islohotlar va yangiliklar bilan Mudofaa vazirligi rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali batafsil tanishib boring. Muhim xabarlarning barchasi armiya hafta ichida. Bizdan uzoqlashmang.